Mamlakatimiz bo'ylab yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida madaniy, ma'naviy tadbirlarni o'tkazish doirasida 160 dan ortiq kino va teatr aktyorlari, shoir va yozuvchilar Surxondaryo viloyatida bo'ldi. Hafta davomida davra suhbatlari, kinofilmlar namoyishlari hamda gala konsertlar tashkil etildi. Muxbirimiz Behzod Qodirov lavhasi shu haqda. Madaniyat karvoni, ma'naviyat festivali hamda milliy filmlar taqdimoti festivalning navbatdagi manzili Surxondaryo viloyati bo'ldi. Tungi soat 12 bo'lishiga qaramasdan 160 dan ortiq ijodkorlar Termiz xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olindi. Biz esa ular bilan suhbatda bo'ldik. Bilasiz, mana shu madaniyat karvoni shunaqa bir zo'r festival bo'ldiki, hamma ijodkorlarimizni birlashtirdi. Biz ijodkorlar uchun ham bu shunaqa bir katta anjumanga aylanib qoldi. Har bir ijodkor hozir o'zini chiroyli chiqishlari bilan xalqimizga yanada bir kayfiyatini ko'taradigan darajada chiroyli ijod qilishyapti. Madaniyat karvonida juda ko'p ijodkorlar bor, chunki bu yerda olimlar ham bor, aktyor, shoir, qo'shiqchi, bastakor va har xil turdagi insonlar kelyapti. Festival o'z ishini erta tongdan boshladi. Ijodkorlar reja asosida guruhlarga bo'linib, vohaning bir nechta hududlariga konsert, kino taqdimot, davra suhbatlari o'tkazish